Assalomu alaykum. Siz O'zbekiston fuqarosisiz yoki chet eldan turib O'zbekistonda uy sotib olmoqchisiz. Bunga shoshilmang, chunki O'zbekistonda sizni mulkdorlik huquqlaringiz, fuqarolik huquqlaringiz hech qanaqa qonunlar bo'lsa-da, lekin himoya qilinmaydi. Bunga isbot mana men Muhiddin Muhammadali 5 yil oldin Toshkent shahar Naqqoshlik ko'chasidan uy sotib olganman. Hammasi qonuniy hujjatlar asosida, notarius orqali oldi-sotdi shartnomasi, kadastr, Chilonzor tuman pasportni stolidan yashovchilar yo'q degan spravka orqali qonuniy hujjatlarga asoslangan holda uy sotib olganman, lekin 5 yildirki o'zim sotib olgan uydan foydalana olmayman. Bormagan joyim qolmadi. Prokuratura, ichki ishlar, MIB, prezident portali, sud, oliy sud, fuqarolik sudlari, shahar sudlari, bularning barchasi qonunda ko'rsatilgan sizning mulkdorlik huquqlaringizni, qonunda belgilangan qonunlar asosida sizni hech qanaqangi mulkdorlik huquqlaringizni himoya qilib bera olmaydi. Assalomu alaykum, tafakkurga yondosh aql egalari. 2020 yilning oktyabr oyi. Ayni pandemiya. Ko'pchilik pulga qiynalgan bir davr. Ushbu voqeamiz murojaatchisi Muhammadali ismli yoshgina yigit bir necha yil yiqqan puliga Toshkent shahri Chinozor tumani Naqqoshlik mavzesidan uy sotib oladi. Aniqrog'i pulini to'laydi-yu, o'zi bir qancha kino kadrlarida rol o'ynab yurgan o'zbekistonlik umidli aktyor hayot deb atalgan masxarabozlarning chinakam sahnasida cheksiz bosh og'riqni millionlarga xarid qilganini sezmay qoladi. Bu yog'i juda qiziq. Uy uchun 45 ming AQSh dollari to'lagan yigit notariusda dastlab xotirjam edi. Chunki uyda hech kim yashamasligi xususida Ichki ishlar vazirligi e'tibor bering. Vazirlikning migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan, yana bir bor e'tibor bering. Ushbu xonadonda doimiy ro'yxatda yashovchilar yo'q deya katta-katta harflarda yozib qo'yilgan ma'lumotnoma va boshqa notarius uchun kerakli hujjatlar hammasi joyida edi. Albatta, amaldagi xaridorimiz asl kasbi aktyor bo'lsa ham, hayotdagi chinakam rol o'ynovchi tubanlar oldida ancha g'or va sodda Muhammadali Muhiddinov bu hujjatlarni rangli printerda yasab kelmagan. Aniq organlar rasmiy tasdiqlagan ma'lumotnomalar edi ular. Xullas, notarius orqali, tushunyapsizmi, qadrli tomoshabin, aynan davlat tomonidan fuqaroviy xatti-harakatlar uchun O'zbekiston nomidan kafolat sifatida tayinlangan organ orqali oldi-sotdi qilingan bu uy. Ammo biroz o'tib hammasi firibgarlar nayrangi ekanligi ma'lum bo'ladi. Tamom. Toshkent shahar Sergeli tumanidagi xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notarius Shomirzayev Shohruh Baxtiyorovich ham 45 ming AQSh dollariga teng ushbu sxemadan hech yo'q 1-2 ming AQSh dollari olgan ko'rinadi. Aslida noqonuniy bo'lgan uyni hech ikkilanmay rasmiylashtirib bersa-ya. Agar unday bo'lmasa, yo'q, notarius oppoq, u hech narsani bilmagan deyish ham mumkin. U holda Ichki ishlar vazirligi va bu notariusdan ancha yuqori tashkilotlar g'irt muttaham bo'lib chiqyapti. Diqqat bilan kuzating. Izohlab beraman. Xullas, uy notarius orqali oldi-sotdi bo'lganidan keyin sotilib bo'lingan xonadonda yashovchi uy egalarining ko'chkisi kelmay qoladi. Istasang sudga ber, qimir etmayman, o'laman sattor, uyimdan haydama deya Muhammadali Muhiddinovni shokka tushiradi xonadon egalari. Mojaroli bu oldi-sotdi o'rtakashlar orqali bo'lgani sababli xaridor yigit aslida nima bo'layotganini anglamay qoladi. Nailoch Uchtepa tuman sudiga ushbu holat yuzasidan ariza kiritiladi. Tuman sudi dastlab shikoyatchi Muhiddinovning qonuniy talablarini tasdiqlab, Naqqoshlik ko'chasidagi bu uyning de-facto norasmiy egalarini chiqib ketishlari zarurligi mazmunida hukm chiqaradi. Voqeaning eng kulminatsion nuqtasi esa ana shu yerdan boshlanadi. Qarordan norozi bo'lib apellyatsiya kiritgan uyning avvalgi egalarining da'vosi tumandan o'tib, yana bir bor e'tibor bering, shahar sudiga tushadi-yu, qanoatlantirib beriladi.
Tushunyapsiz mi aziz tomoshabin? Uyning fakto sohiblari, o'sha yashayotganlar asl egalari ekani haqida hukm chiqadi. Ya'ni sobiq uy egalari yana o'z uylarini pulini sanab olib turib, egasiga aylanishni istab qoladi. Yuqoridagi oldi-sotdi notarius hujjatlari umuman tan olinmaydi. Ya'ni aytmoqchimizki, ushbu xonadon oldi-sotdisini amalga oshirgan Sergeli tumanidagi xususiy notarius qo'lidagi faktlarga ko'ra halol ishlagan bo'lsa, hech bir asosli izohsiz apellyatsiya qarorini chiqargan bu shahar sudyasi g'irt haromxo'r desak, yumshoq aytgan bo'lamizmi shunda? Siz nima deysiz, aziz tomoshabin? Xullas, doimiy ro'yxatda hech kim bo'lmagan uyda ushbu sud qaroridan keyin hatto 10 ga yaqin odam ham paydo bo'lib qoladi. Zora, axir bu yangi O'zbekiston-ku. Murojaatchimiz taqdim etgan hujjatlar bilan batafsil tanishib chiqib, bir narsaga amin bo'ldikki, bu sxemani chizgan shaxs Shahriddin ismli zamonaviy tadbirkor. Aniqrog'i, yangi O'zbekistonning eng yangi boylaridan biri. Uy egalarining aytishicha, uchar bir sutxo'r. Sher yaxshimisan, savol yaxshimi? Sher anu naqoshlikdagi uy, Chilonzordagi uy kimdir nomiga o'tgan edi. O'sha dars tuyni bo'lib o'tganmi, old sotdi bo'lganmi? O'zingni nomingga qo'l. Hozir nima karantinda kim chiqadi bunga? O'zing nomingga o'tkazib yuboraver. Keyin tikilin chiqsa o'tkazib yuboramiz. Ya'ni o'zini Shahriddin Shomurodovich etib tanishtiruvchi ushbu fuqaro Naqqoshlik ko'chasida yashovchi uy egalariga 40 ming AQSh dollari miqdoridagi pulni 3 oyda 52 ming AQSh dollari qilib berish shartida foizga beradi. Kafolat uchun esa ushbu keyinchalik katta mojaroga sabab bo'layotgan uyni tanishlaridan birining nomiga rasmiylashtiradi. Qarzdorlar pulni qaytarib berisha olmaydi. Foiziga yetsa tani, tanining bir qismi berilsa foizi qolib ketaveradi xullas. Shartlashuvga ko'ra uy Shahriddinga o'tib ketgan bo'ladi. Soddagina Muhammad Ali Muhiddinov bulardan bexabar tarzda shu kasofat savdoga bilmay aralashib qoladi. Aldangan Muhammad Ali Muhiddinovning bir kun sabr kosasi to'lib, qonuniy tartibda pulini talab qilib qolmasligi uchun sutxo'r Shahriddin Shomurodovich o'zini avaylab, oylar, yillar davomida unga turli bahonalar bilan uzoq va'dalar yomg'irini yog'diradi. Ertaga 24 kun Xudo xolisi ijobiy hal bo'ladi. Xudo xolisi shuncha kutdi yana. Hozir ham to'g'risi o'zi betam yo'q, xolsanga kutdi yana variant deyishga-yu. Bir 2 kun nari beris. 2 kun sabr qilib turgan, Xudo xolisi 25 kun men o'zim senga aloqaga chiqaman. 4 yildan o'tdi. Natija 0 ga teng. Negadir Uchtepa va Chilonzor tuman sudlari, Toshkent shahar sudi va xususan tuman ichki ishlar bo'limlari adolatga intilgan bloger yoki jurnalistni 15 sutkaga olib kirib qo'yishni amallashadi-ku, ushbu efirdagi kabi fakti aniq muammo, moliyaviy sxemalarning asl rejissyorlari, masalan Shahriddin Shomurodovich kabi kimsalarga hech bir ta'sir chorasi ko'rishmaydi. Nega shunday ekan, hayronmiz. Xulosa shuki, O'zbekistonda birov o'libdi yoki tug'ilibdi desa ham ishonish kerak emas. Hatto qo'lingizda rasmiy hujjat bo'lsa ham, bu yolg'on bo'lishi mumkin. Axir bu yangi O'zbekiston, eslatib o'tishimiz shart. Agar bugungi siyosiy vaziyat o'zgarmasa, bu yurtdan ko'chib ketgan shaxs o'z avlodlari oldida faqat va faqat savobga qoladi, xolos. Real bir savol tug'iladi. Har kuni internet orqali kuzatayotganimiz shayton hayron yolg'onlar, dajjolnida lol etuvchi vahshiyliklar, pora va ko'zbo'yamachilik, umuman cheksiz harompazliklar asl sababi nimada? Aybdor kim o'zi? Ushbu voqeadagi kabi minglab adolat eshakka aylangan vaziyatlarda, ayniqsa yuqori turuvchi vazirlik va organlar Mirziyoyevni aldayaptimi yoki prezidentning o'zi ham ularning sherigimi?
yopiq davlat bo'lib, ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlamaganimiz uchun adolat ovoz xalqni ovozini eshitmadi. Eshitmadik. Erkinlik nafasi yoqadimi? Menga yoqadi. Menimcha birinchisi to'g'ri. Rahbar bo'lish juda qiyin vazifa. Har holda boshimdan o'tgan. 10 yil davomida bir korxonani boshqarib, ishonchimni sindirgan xodimlarim sanog'iga hozir ham yeta olmayman. Jarayonda bo'lib o'tgan xatolarga esa kim aybdor? Albatta, shu korxona direktori Alisher Abdumalikxon. O'ylashimcha Shavkat Miromonovichda ham hozir xuddi shunday vaziyat. Ma'lum sabablarga ko'ra vaqtincha to'xtab qolgan xususiy kompaniyamiz yaqin orada o'z faoliyatini davom ettiradi. Umid qilamizki, janob prezident ham ayni paytda eyfariya holatiga tushib qolgan O'zbekiston ichki siyosatini hukmdorligining dastlabki yillaridagi kabi dadil, ochiq va demokratik muhitga qaytara oladi. Shuning uchun erkinlik nafasi ommaviy axborot vositalarida do'st bo'lib, nur ustiga nur gapirsin, adolat deganmisiz. Meni ham mamlakatda ana shu birgina ishonch ushlab turibdi, xolos. Albatta, ushbu efirda aytilgan fakt va dalillar ro'y-rost. Bildirilgan xulosalar esa jurnalistning shaxsiy qarashlari. Murojaatchimiz Muhammadali Muhiddinov va qo'shtirnoq ichidagi tadbirkor Shahriddin Shomurodovich o'rtasidagi 4 yillik shu oddiy mojaro qanday yechim topishiga ko'ra, siz u biz ham O'zbekistondagi asl so'z erkinligini va qonun ustuvorligiga aniq baho berishimiz mumkin. Aziz tomoshabin, O'zbekiston ichkarisida suratga olingan haqiqiy milliy kontent ham eng kamida mana shunday bo'lishi kerak. Siz nima deysiz? Fikrlaringizni izohlarda albatta yozib qoldiring. O'zingizni ehtiyot qiling.